Bahorda ba'zi bir bolalarning ahvoli. Yaxshi yigit, soatni aytib borolmaysizmi? Yunusobodda turaman. Nomerim 99lik. Kvartira bor, ikki xonali. Qachon kelasiz? Olib ketaymi yuzdan? O'zingni bos, o'zingni bos. Yo, bilmayman, yaxshi qiz. Kun sovuq bo'lsa ham odamni ichi qizib ketyapti-yu. Voy, yugurik ko'payib ketyapti-yu. Nimadir qilish kerak-da. Bahor, ana kuni qizlar bilan dachaga chiquvdik-ku. O'sha qizlarning nomeri nechi edi? Yo'q, qizlarda soatim qolib ketuvdi, og'ayni. Ovoliydi otilgan. Nilo, ana ozgina siqilib qoluvdim. O'shanga ko'rishib gaplashaylik, dardimni kimgadir aytgim kelyapti. Bo'ldi, hozir boraman. Bahor kelib jiyda gullaganda.